Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, ko'plab fuqarolarimizga avtomashina sotib olib berish vaji bilan ularni chuv tushirgan Avto 60 oy MCJ rahbarlariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ish sudda ko'rib chiqilgan edi va zarar aniqlangandi. Ayni vaqtda Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi xodimlaridan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlarda maxsus ishchi guruhlar tuzilib, Avto 60 oydan zarar ko'rgan fuqarolarga o'z mablag'larini qaytarib berish ishlari boshlandi. Ayni vaqtda ishchi guruhlarga 2144 nafar fuqaro murojaat qilib, o'zlari ko'rgan zarar haqida ma'lumotlarni taqdim qilgan. MCJdan jabr ko'rganlarning aksariyati viloyatlarda yashaydi. Agar siz ham Avto 60 oydan jabr ko'rgan bo'lsangiz va hali murojaat qilmagan bo'lsangiz, majburiy ijro byurosining hududiy boshqarmalariga murojaat qilishingiz so'raladi. Hozir biz hududiy boshqarmalarning telefon raqamlari, shuningdek, manzillarini havola etamiz. Hududiy boshqarmalarga pasportingiz va plastik kartochkangiz bilan borishingiz so'raladi. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.